أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم O'zbekda nomusga munosabatini olib qo'ying. O'zbekda ijtimoiy mas'ulligini olib qo'ying. Befarq qilib qo'ying. O'zbekda rashk qilmaydigan qilib qo'ying. Erkaklarini. O'zbekda muqaddas narsalar ustidan hazil bahona askiya qiladigan qilib qo'ying. O'zbekdan nima qoladi? Ayolini rashk qilmagan, qizini rashk qilmagan, so'zida turmagan, faqat o'yin kulguga mehr qo'ygan, internetni ochib faqatgina prikollarni tomosha qiladigan, bir-biriga uyatsiz latifalar aytishga odatlanib qolgan bir o'zbekni tasavvur qiling shu obrazni. Davlat borgan sari gunoh to'layapti. Holimizga hamma kulyapti. Butun dunyo turibdi hayron. O'zbeklarga nima bo'lyapti? Bir paytlar muallim bo'lgan, 70 minglab hadislar bilgan, Buxoriyni tarbiya qilgan o'zbeklarga nima bo'lyapti? To'g'ri yo'lni kulib ko'rsatgan, haqiqatning o'rnini o'rnatgan, Navoiyga harf o'rgatgan o'zbeklarga nima bo'lyapti? Tinmas ko'cha ko'yda yallalar, hayda qoldi go'zal pallalar, Termiziyga aytgan allalar, o'zbeklarga nima bo'lyapti? Ilm sochgan davri hurlikda, bugun esa tamom xorlikda, peshqadamdir bari xorlikda, o'zbeklarga nima bo'lyapti? Sulton bo'lgan yurak qorida, hukm qilgan saroy to'rida, xizmat qilar qozoq yerida, O'zbeklarga nima bo'lyapti? Zahari isi kelar balidan, haromi ko'p topgan molidan, turkman hatto kular holidan, o'zbeklarga nima bo'lyapti? Yigitlari topib dugona, xohlaganda qilar jonona, qizlariga hayo begona, o'zbeklarga nima bo'lyapti? Shoirlari mansab talashar, peshvolarni maqtab talashar, mo'minlari mazhab talashar. O'zbeklarga nima bo'lyapti? Otilgandek Mustafa Rahmon, vatanga do holida hamon, rus yerida xoru sargardon, o'zbeklarga nima bo'lyapti? Farzlariga amal qilmaydi, sunnatlarini pisand ilmaydi, haqqin talab qilish bilmaydi, o'zbeklarga nima bo'lyapti? Bugun hayron ibn Sinolar, avlodi xo'p kezib dunyolar, topolmas qalbiga davolar, o'zbeklarga nima bo'lyapti? Mo'minligi da'vodan tashkil, hayot kayf safodan tashkil, ehsonlari riyodan tashkil. O'zbeklarga nima bo'lyapti? Qodiriyni sotgani yetmay, Behbudiyni otgani yetmay, bugun qo'ymas yaxshini tutmay. O'zbeklarga nima bo'lyapti? Yoqmas birov haq so'zi gapirsa, tag'in haqni izlab laf ursa, din deganning so'zin tupursa, o'zbeklarga nima bo'lyapti? Chetdan kelgan har qanday odam hayron bo'lar tashlasa qadam, hamma uchun tunda yoqqan sham, o'zbeklarga nima bo'lyapti? Qayon borsam xalqim qilar to'y, majozicha aytilgandek qo'y, hayronlarni o'ylatar bir o'y, o'zbeklarga nima bo'lyapti? O'zbeklarga nima bo'lyapti? أشهد أن لا